sobiq prokuror Otabek Murodovning jinoiy ishi, Davlat xavfsizlik xizmati DXHning sobiq raisi Ixtiyor Abdullayev ishi doirasida ko'rilmoqda. Bu haqda Bosh prokuratura BBCga ma'lum qildi. Ayni damda BBCning O'zbekiston hukumatiga yaqin manbasi Ixtiyor Abdullayev boshchiligidagi qator rahbarlar davlat to'ntarish harakatlari bo'yicha tergov qilinayotganini bildirgan. BBC Bosh prokuraturadan Abdullayev va Murodovlar ishlari prezident Shavkat Mirziyoyevga qarshi davlat to'ntarish harakatlarini amalga oshirish bo'yicha tergovlarga bog'liq yoki bog'liq emasligini ham so'radi. Avvalroq ko'plab norasmiy xabarlarda ham qator mulozimlar, jumladan Ixtiyor Abdullayev ham davlat to'ntarish harakatida gumon qilinayotgani aytilgandi. Otabek Murodov ishi Ixtiyor Abdullayevga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi doirasida ko'rib chiqilmoqda. Qolgan ma'lumotlar tergov siri bilan bog'liq bo'lganligi sababli oshkor etilmaydi. Ushbu masala bo'yicha rasmiy ma'lumot bo'lishi bilan ma'lum qilinadi, dedi prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsuddinov BBC savoliga yozma ravishda javob yo'llab. Otabek Murodov bosh prokuror lavozimidan ozod qilingani 20-iyunda ma'lum bo'lgandi. Bu xabardan bir kun o'tib majlisda gapirgan prezident Mirziyoyev sobiq bosh prokuror poraxo'rlikda ayblanib, unga qarshi jinoiy ish ochilganini hamda qator rasmiylar uzoq yillik qamoq jazolariga mahkum etilishini aytgan. Avvalroq 14-iyunda bosh prokuror o'rinbosari Erkin Yo'ldoshev sobiq DX raisi Ixtiyor Abdullayev va uning birinchi o'rinbosari Jahongir Egamovga qarshi jinoiy ish ochilganini bildirgan. Mansab vakolatini suiiste'mol qilish, poraxo'rlik bilan bog'liq jinoyatlarni sodir etganlik bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmatining sobiq rahbarlari Abdullayev, Egamov va boshqa mansabdor shaxslarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov jarayonida davlat sirlariga aloqador qator yuqori davlat organlari, mansabdor shaxslar ishlar ko'rilayotgani tufayli tergovni yopiq tarzda olib borishga qaror qilingan, degan edi Erkin Yo'ldoshev. Ayni damda gazeta.uz o'z manbasiga tayanib xabar qilishicha, iyul oyi o'rtasida harbiy sudda Ixtiyor Abdullayev ishi bo'yicha sud jarayoni boshlangan va bu ishda 10 ortiq yuqori darajali rasmiylar ishi ham ko'rilmoqda. Harbiy sudlar davlat sirlari hamda mudofaa vazirligi, DXH, ichki ishlar vazirligi va boshqa harbiy muassasalarga aloqador ishlarni ko'rib chiqadi. Ayni damda kuzatuvchilar O'zbekistonda yuqori darajali amaldorlarga bog'liq jinoiy ishlar davlat siri vaji bilan shaffof olib borilmayotgani hamda ularning yopiq olib borilishi jamoatchilik o'rtasida turli mishmishlar tarqalishiga sabab bo'layotganini ta'kidlashadi. Ixtiyor Abdullayev va Otabek Murodovga mustaqil advokatlar yollash huquqi berilgani yoki berilmagani hamda ularning hozirgi ahvoli borasida ma'lumot yo'q.